Eğer sen abiyse... Ya sen abiyle. Bana sayfı yüzü. Kuradın bugün? Şimdi kuradık işte. Sporcu sila. Avvalambor assalomu alaykum. Kechagi o'yinda terma jamoadagi ilk golingizni urdingiz. Shu haqida nima deyasiz? Avvalambor assalomu alaykum. Barcha o'zbek xalqini g'alaba bilan tabriklayman. Oldimizda Eronga qarshi muhim o'yin kutib turibdi. Bu o'yindan oldin Tojikistonga qarshi ajoyib g'alabaga erishdik. Gollar shousi bo'ldi deb o'ylayman. Birinchi golimni urganimdan juda ham xursandman chunki terma jamoada gollar ish bo'lib o'zgacha hissiyot beradi. Yoshlikdan orzu qilganmiz, yoshlikdan harakat qilib kelganmiz va mana nasib qilgan ekan kecha gollar. Eron jiddiy jamoa, bu o'yin haqida nima deya olasiz finalda? Eron Osiyo eng yaxshi komandalardan, eng yaxshi terma jamoalardan bittasi. Qiyin o'yin bo'ladi deb o'ylayman. Ham final xohlasa g'alaba qozonib o'zbek xalqini xursand qilmoqchimiz. Gol nishonlashingiz haqida kechagi. Gol nishonlash unda ma'no yo'q, prosta ko'rib yoqib qolgan. O'shanchan. Qanday qilib? To'pni olib beraman. Nematga ayting berib olar edi. Zakazga. Thank you.
Ребята, посмотри. Два футболиста вместе работаете комбинация. Просто координация. Хорошо? Желтый. Давай, давай. Хороший тренировка и финал. Давай. Координацию просто. Давай. Каси ясно немножко быстрее. Давай. Красиво разница, за потом красивая игра. Давай. Аки, яла. Ища вроде, да? Замок. Скажи, Чуки, кто начинает? Пара. Нужно смотреть Джилала, нужно смотреть всегда. Когда начинаете два, би два начинаете. Сюда просто координация. Работаешь координацию. Вот сюда бегаешь. Вот смотри, бегаешь. Это супер. Открываешь, колеса вам нечего.